Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyati Bazdarg'om tumani, ya'ni Charxindamiz. Do'stlar, bu yerda Suroj akamizda gibka kaminlari haqida to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Eron g'ishlari nomlanadigan gibka kamin, demak, terib va yakunlandi. Mana buning yuvilish jarayoni. Suroj aka, qolmang. Assalomu alaykum. Mana gibka kaminimiz Charxindagi bitta. Mana endi hech yuvib ko'rsatmagan edik. Yuvish jarayonini ko'rsatib berdik. Bu ham shu Eron g'ish rangida bo'lgan. Shoxlari qora, bu yerda boshqacha fason qildik. Sokullarini qora qildik bu yerda. Sokullarini qora, hamda atkozlarga ham to'liq g'ishni o'zi qaytsa, butunlarga to'liq balatistikdan o'g'ilab olib turildi. Bemalol xohlagan vaqtda yuvib olish mumkin buni. Xohlaganda do'stlar, mana e'tibor beraylik. Juda ham ajoyib chiqqan, juda ham chiroyli va mana yuvilish jarayonlari. Bu yakunlanganiga qancha bo'ldi Suroj aka? Bu bir haftalar bo'ldi yakunlangan bo'ldi. Bir hafta. O'zi misol chang o'tirdi deb hisoblaydigan bo'lsak, mana suvlar qiyilyapti. Endi bir haftalar chang o'tib qolmaydi-ku. Endi prosta eksperiment edi-ku, bir ko'rsataylik degan maqsadda. Xalqqa bir ko'rsataylik degan maqsadda. Bemalol yuvolish mumkin. Hech qanaqa bir kichikcha boshqa narsa bo'lmaydi. Top-toza bo'ladi. Chang bo'lgandan keyin shuni suv quyib yuvorishga bo'ldi. Artishga boshqasi kerak emas. Ishqalash shart emas. Suvni o'zini top-toza qilishadi. Bu yerda mana darvozaning chetlariga qora plastikdan foydalandik. Darvozaning chetlariga. Sokulgan qoradan Versace'lar hamshagi tagi sariq, usti qora, bu yerga sokulgan o'g'illar olishtirildi, masalan, zalotsi svetda. Umumiy necha kvadrat bo'ldi bu yer? Bu yer 106 kvadrat bo'ldi. 106 kvadrat, faqatgina tashqi tomoni. Tashqi tomoni. Darvozaning chetlariga mana qora qilib oq projelka berilgan, shoxlari ham oq bo'lgan. Suroj aka, endi bitta narsa, hozir mana shu joyimizga umumiy ketgan gibka kaminni misol, materialimiz qancha ketdi? Misol, qarang, bu yer necha kvadrat dedingiz? 106 kvadrat. O'xsha qarang. 100 kvadrat hisoblangan endi. Biz 6 kvadrat zapasidan oldik. Asfalt kesilishlarini hisobiga deb. Undan tashqari ham biz atkozlar ichlariga ham bu narsani qilganimizni evaziga to'g'risi 6 kvadratdan ziyod ketdi asfalt. Chunki ko'rsat kesilgandan keyin buni asfaltini o'zi asfalt maksimalni ishlatamiz asfaltga ham. Lekin undan tashqari yana ba'zi ishlatilmaydigan asfaltlar ham bor, shuning evaziga sal ko'proq ketdi asfalt. Atkozlar ishlariga ham bo'lgan evaziga. Ham bu yerda plasterlar bor edi. Shkaturkada plaster qilingan edi, shuning evaziga ham ko'p asfalt chiqdi bu yerda. Shu sababdan deyman. Shu sababdan. Endi Suroj aka, mana qarang, xo'p. Sokilimiz, bunimiz narxlari qanday buni? Bunda 80 mingdan aka. Sokil 80 mingdan. 500 gram kley qo'shib beriladi 1 kvadratiga, полностью o'riladigan lak qo'shib beriladi. Mana bu Versace'lar ham shagidek отдельно metrajga yuradi, bu 20 mingdan metr. Bular. Metr 20 mingdan. 20 ming. Metrajga yuradi bular. Bu yerda полностью общий o'rilib bo'lgandan keyin shu hammasiga yetadigan darajada lak besplatno beriladi, qo'shib beriladi. Bo'ldi. Shunday. Demak, qisqasi shu materialni ustobni gaplashsak bo'ldi. Demak, bozorga bor, uni olib buni olib degan gap yo'q. Stopoli lekin отдельно. Stopolni uydagilarimiz ustalar o'zlari gaplashib kelishadi hamshakdek. Stopoli endi taxminan zaterka bo'lgan tayyor joyga qancha bo'ladi? Qarang, mana shu yerda 50 mingdan terdi bo'lmaydi ustalar. Bu yer zaterka bo'lgan tayyor edi, kvadratini 50 mingdan. Laklab buni yopishtirish 50 ming. Yopishtirib, uzoqlari bilan hamma narsasini yopishtirib berdik. Tayyor devor edi. 50 mingdan 60 minggacha-da usta tayyor. Demak, shu atkazlargacha bo'lib ketdi, bu. Mana do'stlar, atkazlargacha daji bo'lib ketdi. Atkoz ishlari ham, atkoz ishlari ham shundan bo'ldi, ichi burchakka ugolar yopishtirildi. O'zg'az suv bo'ldi, bir qurgandan keyin top-toza bo'lib yaltillab ketadi. Do'stlar, mana shunday ham chiroyli chiqqan shoplarga e'tibor beraylik. Qora Eron g'ishlari bo'ldi. Uyning egasini xohishiga qarab tanlov bo'lgan deyapti mana. Mana. Do'stlar, juda ham chiroyli chiqdi, nima bo'lgan deyim. Suroj aka, endi bu hozir mana shu narx 80 ming so'm. O'zimizda Samarqand viloyatiga shu narxmi yoki boshqa viloyatlarga ham nima deysiz? Samarqand qarang,
boshqa viloyatlarga endi qaraymiz. Endi boshqa viloyatlarga harakat qilamiz, shu narxda chiqarib berishga hammasiga. Dastavka pulini faqat boshqa viloyatdagilar o'zlari to'laydi dastavkani. Samarqand bo'yicha dastavka besplatniy. Samarqand bo'yicha 75 besplatniy hammasi. Boshqa viloyatlarga ham usta topish harakat qanday bo'ladi aka endi? Qilyapmiz aka. Sirdaryoda qildi o'zimiz ustalar, Qashqadaryoda qildi. Xudo xolasa Toshkentda ham zakaz qilib, shu yerga ham nasib qilsa ustalar yuboramiz deyapmiz. Harakat qilyapmiz qo'ldan kelgancha. Brigadani bo'lsa, bekor bo'lib qolsa yuboryapmiz. Do'stlar, e'tibor beramiz, juda ham katta joy bo'libdi. Uyning orqasi to'liq bo'lgan. Mana e'tibor beramiz, atkazlarga ham dacha g'ishtlar terilgan. Eron g'ishtlari fasonda, gibka kamen. Juda chiroyli chiqibdi. Shoplari qora, pastlarga e'tibor beramiz, sokinlarga, sokinlar qora va Versace yopishtirilgan. Versace to'g'risi aytadigan bo'lsak, juda ham chiroyli va juda ham ochgan. Albatta, uyning ko'rkiga ko'rk qo'shib turibdi. Mana bitta e'tibor beraylik. Hozir ko'pchilik akalarimiz mana shuni o'rniga kafil qo'yayapti. Mana shu kafillar yillar mobaynida ko'p o'tmasdan 1 yil, 1,5 yil mobaynida kafillarimiz to'kilyapti. Sababi og'ir. Gibka kamenga e'tibor beramiz, sifatlari oliy. Aka, yana bitta narsa. Hozir mana shu gibka kamenimizga qancha vaqtgacha, misol, garantiya bor bu devorda turishiga? Aka, shu mana shu devordan tagidagi masalan zakirga qilinsa, zakirga qo'parib tushib ketmasa o'tiraveradi. Turaveradi, ha? Bu qo'parilib tushib qoladigan narsa emas. Mesela mana bu g'isham list bo'ladi, bu og'ir narsa emas. Devorga yopishgandan keyin yengil narsa shu yopishgan holatda qolaveradi. Polnusda havo olib turadi devorda. Devor havo oladi. Sokulga ham, devorga ham havo o'tkazib turadi bu narsa. Shu samogan tagidan qo'parib tushmasa bo'ldi. Yillar davom etaveradi. Faqat parvarish qilish kerak, bir 2 yilda bir laklab qo'yish kerak sizdan bo'ldi. Bilasiz, berib chiroyli turib, sifat, rang o'zgarmaydi. 2 yilda bir yaxshi yo'q tashlab bir laklanib turaversa bo'ldi. Ammo aka, sizga qilingan ishlar yoqdimi? Ha? Nima deysiz? Yoqdimi? Nima deymiz xalqqa? Shu sizga yoqqan bo'lsa, Jonga rahmat deymiz. Ishi baravardan bo'lsin. Charchamasin. Sog' bo'ling. Rahmat. mana shu Mehnatingdan rozi bo'lsang, ishingdan biz rozi. Rozimiz aka, rozimiz. Sizlarga ham katta rahmat aka. Qolganlarga hamma to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin aka. Shixonda to'y tomosha, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Amakimiz o'zlariga ham yoqdi, mana uyda egalari rozi do'stlar. Bo'lmasa O'tkirbek, keyingi obyektga ham bir o'taylik. Endi obyekt juda ko'p, hammasi olamiz va vaqt yetmaydi, isbitdan qo'yamiz. Yana bir obyekt ko'rsataylik. Bo'lmasa keyingi obyektlarni ko'raylik. Mana bu keyingi obyektimiz o'zimiz mahallada bo'lgan. Parchaqara mahallasida, Samarqand viloyati Pazdarg'om tuman Parchaqara mahallasida. Bu yerda mix variant tanlandi. Bu yerda pashti turxil rangda. Bu yerda mana oq mramor, sariq mramor, qora mramorda. Mana bu qora mramor, sopulga bunaqa fasonda. Endi mana shu qotda mana shunday holatdagi mana loy poylarni sachragan, bunga prosta suv quyib, o'sha suv quyib ana qo'ysa bo'ldi. Bu narsa artish boshqa narsa kirish kerak emas. Hech qanaqa. Mana bu yerlarga atkozlarga mana bu yerga endi tunuka qilinadi. Endi hozir solasi bor bu yerda. Mana shu tunuka qilib, tunukada farqcha qilinadi. Hammasi bu yerga Versace, tagiga oq, usti qora qilingan bu. Shu mana ularga mos ravishda shuna qilingan bu. Atkozlar chetlariga mana shu qora plastikda tanlandi. Buni kvadrati qancha bo'lyapti endi? Qarang, buni kvadrati 60 ming so'mdan bir kvadrati 450 gram kley qo'shib beriladi, lak qo'shib beriladi buni. Mana shu hammasi stanokda kesilib, tayyorlanib, Samarqand bo'yicha dastavka besplatniy. 60 ming so'm. 60 ming so'm. Versace hammasi shu. Versace hamshagidek metrajga beradi, 1.20 ming Versace. Versace 1.20 ming. Mana bu tunuka sonam, lekin Shahzod ishi bo'lgan mana shu yerda ham. Aha. Shahzod o'zi chiqarib berib mana qilgan bu yerga. Ustalarimizlar yopishtirgan. Topgan tunuka sonam. Patalagini ko'ring, patalagichi bu. Patalakni qarang o'zgardi. Xolos, o'zi sizga yoqdimi bu ishlar? Ha? Fatalak qanday chiqdi? Fatalak ham zo'rmi? Shahzod ishi bu yerda ham. Patalakni ko'ring. Ana, mana oynalar qo'yilib ketdi-ku bu. Qo'yil mana. Patalakni ko'ring siz. Ana sizga yoqdimi? Ha. Mana do'stlar. Endi Xalamiz qirsan. Bir hafta 10 kunlarda chiqariladi. Ha, mana darim bo'ladi. Bu yer eshitib oldi. Tinikafon, uyning orqasidagi ishlar sizga yoqdimi, xola? Ha, yoqdi, yaxshi. Hammasi yoqdi. Sevas qildi-ku shuni. Hamma havas qilyapti. Charchamaydi, xo'p. Ha, mayli.
Do'stlar, mana Sizlarga ham do'stlar, albatta ajoyib chiqqan, juda chiroyli chiqqan, did bilan ishlov berilgan. O'zlaringiz bilasizlar, parchaqoralik akalarimiz, usta akalarimiz, endi bu akamiz ham parchaqoradan. Butun уже Osiyo bilsa kerak, shu parchaqora bolalar eng zo'r ishchi, aka nima sifatli ishlaydi, kuchli ustalar deb. Demak, tan olingan. bu mix variant deyiladi bu. Mana shunaqa. Bunaqasiga qaraganda bunaqasiga lisensiya ko'rinadi. Tipa to'g'rilikdan qaraganda bunaqasiga lisensiya ko'rinadi, yonboshdan qaraganda 3D'ga o'xshab ko'rinadi. Hamma tomonlama, ha? Mana do'stlar. Juda chiroyli, juda ham ajoyib, noodatiy chiqqan. Agar albatta sizlarning ham xonadonlaringizda shunaqa ishlar bo'ladigan bo'lsa, ekranda raqamlarga, ya'ni Sirojiddin akamizning telefon raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin. Telegram, WhatsApplari bemalol ishlaydi. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana Samarqand mo'jizasi besplatni 60 mingdan bu narxi usta haqi отдельно. Usta. Bu ham hamshagidek kelishuvda. Yana shu hamshagida yana aytib o'tamiz, kimki shu hunarni o'rganmoqchi bo'lsa, shogirdlikka tushmoqchi bo'lsa, shu biznesni boshlamoqchi bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Hammasini o'zidan o'rgatib, tayyorlab, kerak bo'lsa zakazlarga ham yordam qilaman. Shu qayerda chiqarayotgan bo'lsa, zakaz berishga ham yordam qilaman shu. O'rgangan shogirdlarga. Albatta, unday bo'lsa, Sirojiddin aka ishlaringizga omad, charchamang. El xizmatda. Hammalaringizga sog' bo'linglar, omon bo'linglar.